Okalar, ko'rsanglar bo'ladi. Bugungi akkauntimizning level 83. 83-level bo'lib, kolleksiyalari 76. Bu yoqda full obzorni ko'rsanglar bo'ladi. Kiyimlari kelsak, 10 ta Ultimate X kostyumlari bor, hammasi почти. Bu yoqda shut kiyimlar уже женский. Bu yoqda mumiyolar bor. Kaskalardan 5 ta mifik kaskasi bor ekan. Bitta Honda ruletkadan tushirilgan Ultimate kaska bor ekan, prям korona. Bu yoqda уже bosh kiyimlar, Honorniki ko'rsanglar bo'ladi. Ochkilarga kelsak, ochki Honor ham bor. Maskalar. Bu yoqda o'zingizlarga chotga chiroyli qilib setlar qolsanglar bo'ladi. Sumkalarni aytmasa ham bo'ladi. Sumkalari juda ko'p ekan. Bu yoqda o'zingizlarga chotga chiroyli qilib set olsanglar bo'ladi. Arujalarga kelsak, 3 ta mifik qilingan o'sha, to есть bu degani full degani. Bitta 6, 416 bor ekan. Mashinalardan ko'ramiz. Bagi, ikkita bagi, chotki bagilar bor. Bu yoqda o'zi mana ko'rsanglar bo'ladi. Dodge, Bugatti, Shelby degan mashinalarimiz ham bor ekan. To есть akula bor. Yaxshi-yaxshi emotsiyalari bor, ko'rsanglar bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, akalar, buni narxi Telegram kanalida bo'ladi. O'tib bemalol ko'rib, hammasini yozib olsanglar bo'ladi.